Telefonum da gitti. Hey, doktor. Beyler, harika yakka, Rıza, şaşmaylar. Hesap kitap kımadiler. Sen doğrudan bora bir yolunu toz. Yaramazsın, makine yapsan. Telefonunu ver. Yaramazlar. Sopnu tolamı koçup koldular ima. Koyun yuvarıylar. Sen abla hedişlerimi sındırdın. Bana seller gel. Rüzgar. Aziz bolajonlarim, bugundan boshlab texnik, taktik va nazariy ishlarni shu yerda Robin Alt yerto'lasida davom ettiramiz. Bu yerda ham o'zingizga bo'lgan ishonch ortadi. Hamma riqib o'yin kulgu qilasizlar. Oho! Biz yangi joyni ochilish marosimini o'tkazyapmiz u. Ruzgar afandi esa endi tashrif buyursa, biz bir jamoamiz. Bir kishi hamma uchun, hamma bir kishi uchun. Hozir esa Ruzgarning mas'uliyatsizligi uchun barchangiz javob berasizlar. Betom? Voy, yo'q! Iltimos! Yo'q, bo'ldi! Bunday qilmang! Robin aka, quloq soling. Rostini aytsam, mana qarang, qulay fursat bo'lgandi. Men ham foydalanib qoldim. Qarang, bu sizga yangi joy ochilishi uchun sovg'a. Bola jonim, hali ishni boshlamagandik-ku, nega ovora bo'lding? Qo'yavering boshliq. Ishni boshlamagan bo'lsak ham nima qildi? Buni o'zim uddaladim. Ha, o'tira qol. Mana shunday. Sizlarga nima yetishmasligini bilasizlarmi? Jasorat yo'q sizlarda. Hushyor va tezkor bo'lishinglar kerak. Ruzgardan o'rnak olinglar, o'rnak. Nima ekan? Ruzgardan o'rnak olamiz. Afarin. Robinzon ishlasa qahramonu, biz ishlasak o'g'rimiz. Yo'q. Sizlar barchangiz qahramonsizlar. Endi taktika deb o'tirmaymiz. Bam bam bam. Yangi makonimiz barchamizga muborak bo'lsin. Jamoaning bugungi ishlari bilan tanishtirib o'taman. Ovoz eshitmayapsizlar, to'g'rimi? Chunki bu go'ya organik bilan bog'liq. Aktivin moddasi bilan boyitilgan go'ya organik tagligi sababli farzandingizning tagi quruq va quloqingizdan hamisha yoqimli ovoz yangraydi. Go'ya organik bilan hamma baxtiyor. Do'stlar, video reklama yetarlicha efirga ketdi. Endi reklamani to'xtatishimiz mumkin, shunday emasmi? Ya'ni o'ylab ko'rish kerak. Bir daqiqa, bir daqiqa. Menimcha, agar hozir reklamani to'xtatsak, savdo-sotiq foizi tushib ketadi. Aksincha, menimcha, yana ham ko'paytirishimiz kerak. Fikrimcha, yetarlicha namoyish etdik, shuni setsa kerak. Nega endi? Moliyaviy ahvolimiz yaxshi. Reklama yetarli bo'ldi. Yetmaydi. Yetadi. Yetmaydi. Yetarli albatta. Yetmay. Aybga buyurmaysizlar, do'stlar. Uchrashuv biroz cho'zildi, kech qoldim. Lekin ishlar juda yaxshi ketyapti. Hamkorlar ham mamnun. Yashirmayman, biz ham shunday. Ha, majlisni davom ettirishingiz mumkin. Kerimbek, mening birgina savolim bor edi. Biz nega Ejay xonim suratga tushgan reklamaning davomini suratga olyapmiz? Alperbek. Unda markazimizning yuzi Ejay xonim bo'lsin. Zarbalarda savdo jamoasi reklamaning davomini suratga olinglar deb so'rab bezor qilishayotgandi o'zi. Unda mana shunday shijoat bilan davom etamiz. Aybga buyurmanglar, men bor uzr. Bu majlisda boshqa qatnasha olmayman. Axir fikrimni hech kim so'ramayapti-ku. Sizlar majlisni o'zaro davom ettirishingiz mumkin. Ha, aytgancha bilib qo'ying, Kerimbek, rozi bo'lmayman. Rozi bo'lmayman. Xayrli kun. Ruzgar. Ruzgar, kela qol o'g'lim.
Ketyapman oyi. Kechirasiz, suhbatingizni bo'lganim uchun uzr. O'g'lim siz bilan suratga tushsa bo'ladimi? Menimcha meni kim bilandir adashtirdingiz shekilli. Yo'q, unday qilma. Yo'q, unday bo'lishi mumkin emas. Siz axir go'ya reklamalarda suratga tushardingiz shekilli, juda yoqimtoy onasiz. O'zingizga eng yoqmaydigan reklamani yaxshi ko'rishar ekanmi? Ha, unday bo'lsa mayli. O'ta qol, yonlariga turib ol. Kulib turinglar. Men suratga olayman. Siz navora qiladigan bo'ldikda katta rahmat. İkide aldım. Katta rahmat. Salam, ismim Alper. Men Keremman. Tanışganım, ne xursandman. Bo'yin bog'ing juda chiroyli ekan. Yana farzandingiz bormi? Yo'q, faqat bir o'g'limiz bor. Bizga ham shunday shirin farzandlar bersin. Umid qilaman. To'g'rimi, Eji? Albatta, sevgilim. Shunday bo'ladi deb umid qilaman. Kim biladi deysan, balki omadimiz kelib qolsa bolalarimiz ko'p bo'lar. Bir ikkitasini Manavi xonim afandiga berardik. Haliga yaxshisi ortiqcha bezovta qilmaylik. Shundoq ham suhbatingizni bo'ldik. Aybga buyurmang, xayrli kun. Sizga ham. Nega begona ayolni oldida asabimni buzdi? O'zing qanaqa ohangda gapirding? Bolali bo'larsan deysam-e? Men nima, quyonmadim senga, Alper? Bolalarni yaxshi ko'rganimning nimasi yomon? Sen bilan bir oilamiz axir. Bolalarimiz bo'lishini orzu ham qila olmayman menda. Hozir vaqti emas deyapman. Bu nega tushunmaysan? Nega endi? Ona bo'la olmayman derding. Qara, odamlar reklamadagi ijroyingga ishonib, sen bilan suratga ham tushib ketishyapti axir. Bo'lmaydi dedim-ku, bo'lmaydi. Hozir vaqti emas. Chunki biz Opajon, akajon, gul olasizlarmi? Yo, shuning qiz, rahmat. Akajon, men tilanchi emasman, o'qishim uchun gul sotyapman, xolos. Hech qanday gul kerak emas. Bora qol. Alo. Opajon, bilasizmi, bu gullar sizni go'zalligingiz oldida uyalib qoladi. Shirin qiz, bunaqa gaplarni senga kim o'rgatdi? Hech kim o'rgatmadi, rostini aytdim. Bular bilan ko'p gaplashma. Sen aralashma. Gullar qanchadan ekan? Ko'nglingizdan chiqarib beravering, opajon. Hoy bolalar, ali u bolakay hamyoningizni o'g'irladi. Voy, o'g'riyey! Ko'zingga qara. Hoy, nima qilyapsan? Senga ming marta aytganman. Bunaqalar bilan gaplashmadim. Ha, tinchlikmi? Kimni qidiryapsizlar? Xormay og'a, biz bir bolani qidiryapmiz. Telefonimiz bilan hamyonimizni o'g'irladi. Bu yerda yashirinadigan joy bormi? Shu tarafga qochganini ko'rdik. Men hech qanaqa bolani ko'rmadim. Bo'yi mana buncha, ustiga havorang ko'ylak kiyib olgan, sochlari sariq uzungina edi. Yaxshisi politsiyaga borganingiz ma'qul. Lift ham ta'mir talab bo'lib qolgan. Bir kun ishlasa, 10 kun ishlamaydi. Tushunarli, xonim. Biroz tinchlaning. Qorovulga bu haqda xabar berdim. Tez orada bu nosozlikni bartaraf etadi. Bolakay narsalarni o'g'irlab qochgan emish. Tavba. Bular nima bo'ldi?
Haligi. Salom kichik kuchukcha. Qalaysan? Men seni do'stiman. Mendan qo'rqmasang ham bo'ladi. Qara menda nima bor? Qorning ochmi? Yashma, to'xta, to'xta. Ushla. Qani men bilan yurguncha, sening isming nima? Atesh. Qara, sen bilan do'stlashib ham oldik, to'g'rimi? Qani kelguncha Atesh. Ol. Qoyilman. Uylar juda shinam ekan. Bu yerda qaysi baxt qilgan yashar ekan, ha do'stim? Voy, juda mazali ekan-ku. Ah, Atesh, juda ko'p yeb yubordik-da. Mana buni ham yilib ol. Osh bo'lsin, Atesh. Qani yur. Atesh. Atesh. Mitoy, meni sog'indingmi? Kela qol ortimdan yur. Juda charchadim, Atesh. Juda ham uyqum kelyapti. Menimcha birov kirgan shekilli. Chiqyapman opa, hozir chiqaman. Atesh. Atesh, burda shu yerdami? Uy. Bu Hasan, qayerda qolding-a? Obbo, yana nima bo'ldi? Uxlagani ham qo'ymaysizlar, ha? Mazza qilib uxlayotgandim axir. Hasan! Yur! Oy, qo'yib yuboring! Qo'yib yuboring dedim. Hasan, qo'yib yubora ko'rma. Biror narsani o'g'irlamadim, keyin qarab kelaman. Qo'yib yuboring. Siz kimligimni bilasizmi? Meni UNICEF o'z himoyasiga olgan. UNICEF deganing kim? Chaqir qani, kelsin-chi. Oy, qo'yib yuboring. Ey xonim, balki endi politsiya chaqirarmiz. To'g'ri gapga tushunmadingiz. Albatta qo'ng'iroq qil. Nega turasiz, Hasan? Biz bugun yig'lashdik, kulishdik, ko'ngil yozdik. Qaynonaga yo'qolgan kuyovni topib berdik va uchrashtirdik. Izlagan topadi ko'rsatuvida uchrashguncha. Xayr, azizlar, omon bo'ling. Hech qanday ovoz eshitmayapsizlar, to'g'rimi? Chunki bu go'ya organik bilan bog'liq. Akterin moddasi bilan boyitilgan go'ya organik tagligi sabab. Aka, televizorni yoqsangiz-chi? Nargis stolga shirinlik va palov olib bor. Yo toba. Aka, televizorni yoqasizmi? Bu juda muhim. Yoqmayman. Bekorga elektr toki ketyapti. Borib boshqa joyda tomosha qil. Oling, qaytimi kerak emas. Elektrdan qarzingizni to'laysiz. Tarbiyasiz tranchi. Esingizda qolmang. Agar bu yerga yana bir bor qadam tashlagudek bo'lsang, ha, kelavering. Jo'na bu yerdan. Sizga nima? Qaraysan, mushti? Yaxshiman, o'zingchi. Bir iltimos bor, televizorni yoqib bera olasanmi? Ha. Mana. Hech qanday ovoz eshitmayapsizlar, to'g'rimi? Chunki bu go'ya organik bilan bog'liq. Aktivlik moddasi bilan boyitilgan go'ya organik tagligi sababli farzandingizning tagi quruq va qulog'ingizda hamisha yoqimli ovoz yangraydi. Bu telefon sotuvga chiqqan paytda Maradona futbol o'ynardi. Usmon og'ani sharmanda qilyapsizlar-ku. Bu mendan ham qari-ku. Og'a, rost har oyda texnikalarni tanishtirib seminar o'tkazamiz. Lekin ba'zi bolalar hech tushunmaydi. Bu ishchi menga yoqmadi. Yaxshisi gazli suv sotganing ma'qul. Ha. Zamonaviy texnika mana shunaqa bo'ladi.
Afarin bolalar. Bular yomon emas, menga yoqdi. Og'a, avval hammasini ko'ring, kim bir qarorga kelarsiz. Muncha xonim. Jamoadoshingiz Ro'zgarbek qayerda? Bilmayman, Robin og'a. Noto'g'ri javob. Sizlar uchun sharoitlarni yaxshilab qo'ydim. Og'a, unday qilmang, kerak. Tuz yegan joyingizga tupuradigan bo'lsangiz, hayotingiz barbod bo'ladi. Sizlarga shu kerakmi? Keldim, Robin og'a, keldim. Munchoqni qo'yib yuboring. Robin og'a, qarang, qarang, juda katta narsa olib keldim. Iltimos, munchoqqa tegmanglar. Bo'ldimi, xo'jayin? Afarin. Taza. Mana og'a. Taza. Mana og'a. Bu bola menga yoqdi. Shunisi kerak, Robin. Buni Soson og'a gaplashib bir amallab hal qilamiz. Ro'zgar, Robin og'a seni Osmonga sotib yuboradi. Men qochishga qaror qildim, munchoq. Jinni bo'lma, yomonlarning qo'liga tushib qolishing mumkin keyin. Shundog'am, yomonning qo'lidamiz-ku. Robin og'a unchalik ham yomon emas-ku. Ba'zan qo'pollik qiladi, lekin ularchalik vahshi emas. Ular esa hech kimni ayab ham o'tirishmaydi. Semizgina bir odam bolalarni ikki qo'lini birdaniga kesib tashlarkan bilasanmi? Ana bu Osmon ham meni ikkala qo'limni birdaniga kesib tashlasa-ya? Balki faqatgina o'g'irlik uchun seni so'rayotgandir. Nima bo'lganini bilmay turib qochishni xayolingga ham keltirma. Ha. Buni qochish deb ham bo'lmaydi. Xayolimda boshqa narsa bor. Qochishdan ham yaxshiroq. Qani edi bizni ham hammaniki kabi bir oilamiz bo'lganda edi. Afsuski bo'lmaydi. Bizni ota-onamiz o'lib ketishgan ekan. Qani edi ular tirik bo'lganlarida? Balki yangi oilamiz bo'lar. Bir tasavvur qil, munchoq. Juda chiroyli onamiz. Sovqotmay uxlaydigan issiqqina uyimiz. Ichilliq to'la muzlatgich. Sevimli kuchigimiz bo'lsa. Lekin bizni hech kim yoqtirmaydi. Biz o'g'rimiz. Aslida o'g'irlik qilishni xohlamaymiz-ku. Ular bizni majbur qilishadi. Ammo men bu yerdan qutulaman. O'z oilam bo'ladi hali. Seni ham olib ketaman. Balki barcha do'stlarimizni qutqararman. Sizsiz nonushta qilishni xohlamadik. Hoy, sen ustimdan kulyapsanmi? Ey, nega meni quvlayapsiz? Avval gapimni eshiting. Boshimga bitgan balo bo'lding-ku. Shoshmay tursang-chi. Boshqa kelma demaganmidim? A, pichoqni qo'ying. Boshqa kelmasa uyimga. Seni bu yerga kim yuboryapti? Kim yubordi dedim. Mana, mana. Ko'rib qo'ying, taqdiringizga yetmagan siz ham o'ldira qoling meni. Qani kelchi, bu yerga o'tir. Mana biror narsa o'g'irlay olmasa mana shunaqa bo'ladi. Qaysi ablaq seni bu ahvolga soldi-ya? Robin ismli ablaq qildi. U odam emas. Nega qarab turibsiz? Ursangiz-chi, bo'la qoling. Oy, o'g'riyapti. Oy, qattiq o'g'riyapti. Voy! Ay! Voy! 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 Pardoz vositalarini ham ishlatdingmi? Yo'q, aldamadim. Robin shunday qiladi. Ustimni kulmoqchi bo'ldingmi? Sekinroq. Tirrancha. Nafol bu yerdan. Qayt, seni ko'rmay bu yerda. Yolg'on gapirmadim. Buni hali isbotlayman. Hech qanday ovoz eshitmadim. Hozir televizorda biroz semizroq ko'rinyapti. Aslida nozikkina. Hayotda qanaqa ayol ekan? Seni suquvga olmasa yana ham yaxshiroq, lekin bir amallab kelishyapmiz. Boshqa yo'limiz ham yo'q-ku. Ovqat ham tayyorlab beradimi? Ha, tayyorlaydi. Ba'zan ovqatga buyurtma beramiz. Qochishdan ko'ra yaxshiroq bo'lgan orzuing shumi dedi? Ha, shu. Ha, juda chiroyli ekan. Unga biz haqimizda ham aytdingmi, Tazi? Aytib berdim. Sizlarga juda qiziqib qoldi. Men esa kamerada tasvirga olib, sizga ko'rsataman dedim. Ammo u Robinni ham ko'rmoqchi. Shuning uchun ham bu yashirin suratga olish bo'ladi, do'stlar. Azizlar,
Film mana bunday boshlanadi. Men kamerani yashirib qo'yaman, sizlar esa Robinga ustimdan shikoyat qilasizlar. Nima deymiz? Politsiyaga arz qilmoqchi deylar. Olib kelgan narsalarimizni o'g'irlab sotib yuboryapti deysizlar. Gazos, bu matoh sinig'i ekanmi deyman? Xudo haqqi, men sindirmadim Robin og'a. Iltimos, faqat meni urmang. O'g'lim, sizlarni faqirlikdan qutqarib boy qilamiz desak-ku, sizlar faqirlik u yoqda tursin, och qolishni tanlayapsizlar-ku. Bu yerdagi asl kambag'al menman. Tazi sizni politsiyaga sotib bermoqchi. Tazi sizdan mol yashiryapti. Tazi sizni tunda yomonlayapti. Tazi siz bilan janjallashmoqchi. La'nati Tazi! Marhamat afandam. Madohligini yig'ishtir yaramas. Betom. Voy! Voy! Bunday qilmang, Robin og'a. Og'a! Yo'q! Voy! Og'riyapti. Bunday qilmang, og'a, iltimos. Og'a! Yolvoraman, og'a. Yordam beringlar. Robin og'a, to'xtating, yolvoraman. Bunday qilmang, qasam ichaman, eng yaxshi mollarni olib kelaman endi. Faqat bir martagina hushimdan ketdim. U ham bo'lsa kasallikdan xabarim yo'q bo'lgani uchun, buni bilasiz-ku. Aslida o'zimni soppasoq kuchli va yaxshi his qilyapman. Balki hech qanday muammo yo'qdir. Yurak urishi muvozanatining buzilishidan kelib chiqqan noqulaylik natijasi bu. Hech qanday belgilarsiz kutilmagan o'lim holati bilan yakunlanishi mumkin. Shuning uchun aslida bularni bilaman, Nurdan xonim. Sizdan aslida boshqa narsani so'rmoqchi edim. Sizningcha men ona bo'la olarmikanman? Rosti, aslida shifokor buni aytmasligi kerak. Lekin ming afsuski, homilador bo'lish hayotingiz uchun katta xavf tug'diradi. Gap hayotingiz haqida ketyapti. Yurak urishingiz nafaqat o'zingizni, balki farzandingizni asrab qola olmaydigan darajada zaif. Bu vaziyat ikkingiz uchun ham juda xatarli. Tug'ruq vaqtida o'lim holati kuzatilishi ehtimoli ham juda katta. Homila o'smay nobud bo'lishi ham mumkin. Jonam, sochiqcha olasizmi? Maktab xarajatlarim uchun pul kerak, iltimos, opa. Olaqa. Aslida bularni bilaman, Nurdan xonim. Sizdan aslida boshqa narsani so'ramoqchi edim. Sizningcha men ona bo'la olarmikanman? Xona bo'sh kelganlar qorong'u xonaga qamaladi. O'g'lim, sizlarni faqirlikdan qutqarib boy qilamiz desak-ku, sizlar faqirlik uyoqda tursin, och qolishni tanlayapsizlar-ku, a? Hammangizni mehribonlik uyiga topshirib yuborsam, hayotingiz barbod bo'ladi. Sizlarga shu kerakmi? Kim bu odam? Hech kim Robindan qocha olmaydi. Sizga aytgan Robin ismli vahshiy odam shu edi. Aytganimda ishonmagandingiz-ku? Tazi! Tura qol. Tur, ketamiz. Tezroq tur, politsiyaga boramiz. Yo'q, politsiya kerak emas.
Hamma bolalarni boshi baloga qoladi. Avvalan bir bola politsiyaga arz qilmoqchi bo'lganda, Robi qattiq jazo tayinladi. Aytadigan bo'lsam, aslida bundan ham ko'p gaplar bor. Tur, bora qol. Qayerga? Tur, tur qani. Qayerga axir? Gapirma, yura qol dedim. Osmonlig'iga ta'zi kerak emas. Bu nima degani? Robin, sen tamomsan degani. U bola oltin tuxum tug'adigan tovug'im-ku. Qanday qilib berib yuboraman uni? Bolalarning hammasini olaman, ta'zi senda qolaversin degani ming marta yaxshi edi. Maslahatlashib javobini aytamiz dedim, boshqa nima ham derdim. U odam tagimizga suv quyib yuboradi. Ta'zini bermasam ham meni o'ldiradi. Qani kira qol, bo'la qol. Kimlaringni yech? Qizlarning yonida yechinish uyat-ku. Yo toba. Senga yechin dedim. Ba'zan yechinsa ham bo'laveradi albatta. Ha? Shunaqa. Voy, achyapti-ku. Jim tur. Achyapti-da. Qani aytchi, isming nima? Voy, Ta'zi. Ta'zi deysanmi? Shunaqa emasmi bo'lar ekanman, menga haqiqiy ismingni ayt. Shundoq ham Ta'zi meni laqabim. Qisqa qilib Ruzgar deyishingiz mumkin. Ruzgar degin. Isming juda chiroyli ekan, Ruzgar. Xo'p, yaxshi. Qani aytchi, Ruzgar bey. Bu uyga eshikni qanday ochib kirding? Ruzgar bey, qitqilamang, qitqilamang. Bu kasb siri. Sizni go'zalligingiz sirini so'ramayapman-ku. Voy, buni qaranglar, gapini qaranglar. Baribir qitqilayapsiz-ku. Xo'sh, buni qayerdan bilasan? Ha? Ay, mana sizga. Alla mahalda faqatgina shularni topa oldim xolos. Telefonda ham hech narsa demading. Nima bo'ldi? Jiyaning keldimi? Salom, Shirintoy. Salom. Eje, bu kim? Bo'lakay. Bu amaki kim? Sevgilim. Hali ham sevishganlarmiz, to'g'rimi? Unday emasmi? Yo'q, albatta sevishganlarmiz. Mana shundaymi, sevgilingizmi? Ruzgar. Bu bo'lakay. Dedi bola. Ko'cha bezorisini olib keldingmi? Chegirma bo'layotgan ekan, o'tkazib yuborgim kelmadi. Nimalar olganimga qiziqyapman, gapga solib turishingni qara-yu. O'o, Osmon aga, tashrifingizdan boshimiz ko'k ketdi. Laganbardorlik qilmay qo'ya qol. Juda ajoyib hazil qilasiz-da. Hozir hazil qanday bo'lishini ko'rsatib qo'yaman. Depozitni berib oldik, lekin hali ham yigitcha qo'limizda emas. Yigitcha emas, umiddigina bolakay-ku. Yigitdingizmi, tavba, ajoyibsiz-da. Tor. Bu bola menga kerak. Bolani eng qisqa fursat ichida menga bermasanglar, asablaringizni egoviga aylanaman. Kallangizni sapchadek uzib tashlayman. Suyaklaringizni mayda-maydalab sindirib, sho'rva tayyorlayman-da, ko'chadagi daydi itlarga yem qilaman. Nima ekan? Tilim ham aylamay qoldi. Daf bo'linglar, hoziroq. Juda yarashibdi. Endi birortan siq taom yeyish vaqti keldi. Xo'sh, nima yegin kelyapti, aytchi? Guruchli palov. Lekin to'g'ri bo'lsin. Bo'ldi, yetarli. Katta rahmat. Sog' bo'ling. Ba'zilarga donyolarni bersang ham to'ymaydi. Ba'zilarga bir likop guruchli palov ham yetarli. Alper, bu bola kim? Aytib berganlardan xulosa chiqarish juda qiyin. Eje, politsiyaga xabar beramizmi? Nima deymiz, sevgilim? Bir bolani topib oldik deymiz. Anavi Robin ismli vahshiy haqida aytamiz. Balki ota-onasi bordir. Juda yaxshi-ku. Farzandlarni o'zlari katta qilishadi. Shu vaqtgacha katta qilishmabdi-ku. Balki bolani qayerdaligini bilishmas. Inson o'z farzandidan voz kechishi mumkinmi? Albert. Aslida
Sen bilan bu bolakay bilan bog'liq bir masala haqida gaplashmoqchi edim. Faqat hozirgi kayfiyatni buzmaylik, xo'pmi? Juda nozik masala. O'zi sen bilan endigina yarashdik. Yo'q, menimcha hozir gaplashganimiz ma'qulroq. Boshqa kuni gaplashsak bo'lmaydimi? Sezgan bo'lsang, anchadan beri ilk bor janjallashmay ovqatlanyapmiz. Iltimos, shu sokinlikni buzmaylik. Maylimi? Yaxshi, kayfiyatni buzmaymiz. Bularni vaqtga tashlab qo'ya qolaylik. Kech bo'lib qoldi. Ketsak ham bo'lar-a? Sen avval qo'lingdagi idishni tugatib, ikkinchisini ham tugatib qo'ydim, bog'im. Keyin uyga ketamiz. Yemayman. Yo'q, yeyaver. Yo'q, to'ydim. Oldingmi oxirgacha yeb qo'y. Yo'q, azizam, yemayman. Qani endi ketamiz. Alo, nima qilamiz? Bu yaramas tazi qayerda? Tinchlik. Ko'pchiliksizlar u birortangiz qayerdaligini bilmaysizmi? Xudo haqqi bilmaymiz, Robin og'a. Bilishingiz kerak. Qanaqa jamoasizlar o'zi? Hammangizni yetimxonaga topshirib yuborishim kerak edi. Bolajonlar, mittivoylarim meni. Qaraylar, biz xuddi bir oiladagimiz. Tazining qayerdaligini aytinglar, oilamiz bot bo'lmasin. Hammayla, qayerdaligini topganga 1000 lira mukofot bor. Qani ko'raylikchi? Aytmasangiz, aytmang, 1000 liraga odam o'ldirishadi-yu, tazini top berishmaydimi? Jamoadagi barcha bolalar seni qidirishyapti, tazi. Menimcha endi qaytganing ma'qul. Balki Robinda jahli chiqmas? Munchoq. Endi mening yangi oilam bor. Ularni tashlab keta olmayman. Lekin biroz sabr qil, chida. Eja va Alper hammani qutqaradi. Rost aytayapman, menga ishon. Munchoq. Bir muddat uchrasha olmaymiz. O'zingni ehtiyot qil, xo'pmi? Yaxshi qol. Xayr. Meni asrab olishadi. Qiziq, munchoqni ham asrab olisharmikan? Qolgan bolalarnichi? Eja va Alperni do'stlari ko'p bo'lsa kerak. Ular ham qolgan bolalarni asrab olishsa, ana shunda hech ajralmasdik. Hammamizni ota-onamiz bo'lardi. Allohim, ish qilib shunday bo'lsin-da. Ilohim, shunday bo'lsin. Alper, xaliyam issiq tushmayapti. Hozir 39 yarimga ko'tarildi. Qo'rqib ketyapman. Nima qilsam ekan? Alper, kelishda isni tushiruvchi dori ham olib kel, xo'pmi? Oyi. Keldim. Salom. Ahvoli qanday? Issiq tushdimi? Tushmayapti. 39 yarim va 40 orasida xaliyam. Alper, nima qilamiz? Juda ham qo'rqyapman. Eji, bola bechora yonyapti-ku. Ha, bilaman. Qani, kiyimlarini almashtir. Doktorga borish kerak. Qayerga boramiz? Uni shaxsini tasdiqlovchi hujjati ham yo'q-ku. Buni hal qilsa bo'ladi. Tezroq bo'l, eshikni och. Shoshma. Kiyimlarni ham olay. Oyoq kiyimlarini o'zim olaman. Bo'la qol. Qani,
Meni nomimga ro'yxatdan o'tkazishdi. Biror muammo chiqmaydi, to'g'rimi? Chiqmaydi, qanday muammo chiqishi mumkin? Baribir naqd pul to'lashimizni so'rashadi. Eshik oldidagi soqchi ham tanish chiqib qoldi. Muammo chiqadimi yoki yo'qmi, endi nima ahamiyati bor? Eje, doktor kelyapti. Ahvoli qalay? Mide ichak shilli qavati yallig'lanibdi. 5% ekstroz va sinofiziyogik yordamida oshqozonni yuvib tashladik. Ya'ni? Ya'ni Mittivoy onasidan yashirincha ishtahasiga biroz erk beribdi. Hozir ahvoli juda yaxshi. Vahima qilishga hojat yo'q. Birozdan so'ng olib ketishingiz mumkin. Katta rahmat, sog' bo'ling, doktor bey. Sog'ayib ketsin. Katta rahmat. Nima? Hech narsa deya ko'rma. Shundoq ham qo'rquvdan o'lay dedim. Qoyil. Rostdan ham qoyil qoldim. Ofarin. Yosh bolaga ham butun boshli ananasni berasanmi? Uning organizmi qabul qila olmaydi-ku. Butun boshli ananasni yeb qo'yishini qayerdan bilay, Alper? Uxlaganimda yebdi. Erkalatib yuborgansan. Erkalatib yuborganing uchun shunday bo'lgan. Voy. Ne erkalatibmanmi? Kechagina u bolaga yangi kiyimlar olib berib, yegisi kelgan ovqatni olib bergan men edim, to'g'rimi, Alper? Ha, bo'lishi mumkin, lekin bolalarning har istaklarini ro'yobga chiqarib yuborish ham yaxshi emas. Erkaliklari ortishiga zamin yaratibsan. Salom. Sen bilan keyin gaplashamiz. Ko'taramizmi? Ko'tardik. Mana ko'tardik. Ko'tardik. Mana pizza keldi. Yoqimli ishtaha. Ruzgar, atishni qara, boshini ko'tarmay yeydi. Yo'q. Bizning jamoamizda hech kimning ota-onasi yo'q. Agar ota-onam bor bo'lganda Robin og'a aytgan bo'lardi. Qayerdan bilasan? Bilaman-da. Hech kim o'z ota-onasini eslolmaydi. Senchi? Men ham. Bor bo'lishganda eslagan bo'lardim. Inson o'z ota-onasini unutishi mumkinmi? Qana tur, ot minamiz. Mayli. Eje. Bu ishni aqlimga sig'dira olmayapman. Jamoasida 10 ta bola bor-u, 10 tasini ham ota-onasi yo'q bo'lsa-ya. Bor bo'lsa-chi? Yo'q bo'lsa-chi? Aytgan gaplari rost bo'lsa-chi? Asra bo'lamiz. Ya'ni agar shunday bo'lsa, uni asra bo'lgan bo'lardim. Urinib ko'rsang bo'ladi. Qonunan bunga haqqing bor. Ammo turmush qurganimizdan so'ng birga urinib ko'rsak ham bo'ladi, balki o'z farzandlarimiz ham bo'lar. Balki birdaniga egizak farzandli bo'larmiz. So'ngra yana farzandlarimiz bo'ladi. Farzandlarimiz ko'p bo'lsa, kattagina oila bo'lamiz. Seni sevaman. Men Ro'zgarni suratga olaman. Tazi! Juda kirishimli bo'ladi. Juda aqlli va zukko ham, to'g'rimi? Ba'zan butun boshli ananasni paqqos tushirishi ham mumkin. Ehtiyot bo'l, sen ham asabdan portlab ketma tag'in. Ehtiyot bo'l deysanmi? Sen bolani erkalataver-chi. Qaysi bolani? Qaysi bolani? Qaysi bolani aytyapsan, Alper? Qanaqa bola haqida gapiryapsan, Jenk? Eje erkalatib yuborgan bolani-da. Mana rasmdagi, masalan. Eje shu bolani erkalatayotgan ekanmi? Bersang-chi, tavba, tavba, juda ham shirin bola ekan-ku. Kim bu bola? Kim bu bola, Alper? U haligi jiyanim. Seni aka-ukang yo'q-ku. Oyimning tog'asining qizining nabirasida. Rost aytayapman, jiyanim u. Voy, juda yoqimtoy harakat ko'rdingmi? Yoshlar, nima bo'ldi, bolani topdinglarmi? Haligi Alper bening jiyanini olsak-chi, menimcha biz qidirayotganimizga o'xshaydi. Juda shirin bola ekan, rostdan ham. Ajoyib. Juda yoqimtoysan-ku.
İsmi nima bu bolana? Tazi. Tazi mi? Dadasi ovchimi deyman? Haligi yo'q, Tazi uni laqabi. Biz uni oilada Tazi deb chaqiramiz. Juda tez yuguradi. Asl ismi haligi Ruzgar. Shunday emasmi? Ha, Ruzgar jiyaningiz, men o'zi bilasiz. Ajoyib. Hoziroq Ruzgar bilan shartnoma tuzish kerak. Bo'ladi, endi bera qol. Juda tez hal bo'ldi. Jiyaning juda shirin ekan. Nima qilay axir? Tagi quruq, quloqingizda esa o'sha yoqimli ovoz. Necha kundan beri butun shaharni qidiryapmiz og'a. Xuddi yer yorilib, yerning tagiga kirib ketgandek. Mukofot puli miqdorini oshirsak-chi? Bu yer Istanbul-ku, birodar. 1000 liragina faqat tasini topishadi, odam ham o'ldirishadi-ku. Qayerda ekan ha? Qayerda u? Yer yorilib yerning tagiga kirib ketdimi? Qayerda ekan ha? Hech qanday ovoz eshitmayapsizlar, to'g'rimi? Chunki ukamning tagligi go'ya organik mahsuloti. Aksilin moddasi bilan bo'yatilgan go'ya organik tagligi sababli farzandingizning tagi quruq va quloqingizda hamisha o'sha yoqimli ovoz yangraydi. Hozirgi chaqaloqlar juda omadli. Agar meni ham kichkinaligimda go'ya organik bo'lganda edi, kamroq yig'lagan bo'lardim. Ovqatni oxirgi o'shog'igacha yeyishinglar kerak. Uyat. Shunga zorlar ham bor. Sizlar Tazi uchun shuncha azobga chidayapsizlar. Lekin u sizlarni hech ham o'ylamayapti. Tazini qayerdaligini aytganga bir oy davomida pitsa buyurtiraman. Shunchalik bemazamikin. Voy! O'zi ham biroq og'riyapti. Qornim. Qornim. Voy dod, o'lib qolaman. Tazi shohona hayotda yashasin, yana reklamalarda suratga tushsin. Biz esa qiynalib o'tiraylik. O, juda zo'r-ku. Hech ham tushunmadim-da, do'stlar. Tazining biror rejasi bordir, do'stlar. Yana biroz chidanglar. Men boshqa chidolmayman. Ko'chalarda organ sotadigan tashkilotlarni, mayda o'g'irlik jamoalarini qidirib yursak-ku, befandi shou reklamada suratga tushayotgan ekan. Shunday bo'lishi mumkinmi? Bu qanaqasi? O'g'li bola reklamada nima qilib yuribdi? Balki biror qarindoshi bordir yoki uni izini topgandir. Balki o'sha odam yordam bergandir. Hamma ishimiz toza, og'a, hech qanday iz topa olishmaydi. Ta'zi bizni sotgan bo'lishi mumkin. Yo'q, yo'q, shunday bo'lganda 40 marta hujum qilib kelgan bo'lishardi. Biz uni yong'in vaqtida o'g'irlaganmidik? Yo'q, u ko'stiga dog'a. Yong'indan uni men qutqardim. Butun oilasi o'sha yong'in oqibatida kulga aylanishgan. Ha, ha, uni kasalxonadan o'g'irlab kelgandik. Yo'q, og'a, u munchoq edi. Ota-onasi gazdan zaharlanishgandi. Men hamshiraning kiyimini kiyib, munchoqni olib ketgandim. Unda tazini qayerdan topgandik? Og'a, uning ota-onasini o'ldirishganida esingizdami? Tazini biz o'g'irlagandik. Ha, esladim. Ota-onasi o'lib ketishgan ekan, biz qaramog'imizga olib, kasbkor o'rgatibmiz, odam qilibmiz. Keyin esa begona kelib, tayyorga ayyor bo'pti. Buni qaranglar. Beton reklama ishida yaxshi pul topsa bo'ladi, to'g'rimi? Reklama-ku axir, pul bo'lmas ekanmi? Qiziq, balki qolgan bolalarni filmlarda o'ynatsakmi-kin, ha? Usmon og'a boshimizga kelmasdan bu ishni hal qilishimiz kerak. Men o'sha Go'ya nomli shirkatga bir borib kelay, kalavani uchini toparmiz. Xayrli kun. O'g'lim reklamangizda suratga tushayotgan ayol va bolakayni ko'rmoqchi edi. Bolada, bilasiz-ku. Ulardan dastxatli surat olmoqchiman. Bu yerda dastxatli surat yo'q-ku, shakarim, afsusdaman. Aktyorlar bilan uchrashsak bo'larmikan? Aslida ikkisi ham aktyor emas. Ejey xonim bosh mudirimizning yordamchisi, Ruzgar esa moliya bo'limi boshlig'i Alper Bening jiyani. Ruzgar? Reklamalarda suratga tushgan mitti voyda, ismi Ruzgar. Ha, Ruzgar deng. Bo'lim boshlig'ini jiyani ekan-da. Ha. Ejey xonim bilan uchrashib belgilash kerak. Alper Bey esa, ha, ana o'zi ham keldi, qarang.
Alper Bey. Eshitaman. Bir daqiqa vaqtingizni olaman. Albatta. Nima masalada? Taza. Aniqrog'i sen jiyanim deb aytgan Ruzgar. Men Tazini ham onasi, otasi, tog'asi, amakisi, umuman olganda yaqin qarindoshi bo'laman. Uni jiyanim deb tanishtiribsan. Seni esa men tanimayman. Ko'p cho'zmay maqsadga o'ting. Yoki bolani qaytarib berasan, yoki uni katta qilganim uchun badal pulini berasan. Demak, siz Taza aytib bergan Robinsiz. Badal deganingiz nima ekan? 250 000. Sizga bilmasangiz eslatib qo'ymoqchiman. Bolalar savdosi bilan shug'ullanish og'ir jinoyat hisoblanadi. Yaxshi bilaman. Hoziroq bu yerdan ketinglar. Hoziroq yo'qol. Politsiyani chaqirmasimdan avval ket. Tur. Hozir chegirma vaqti bo'lgani uchun shu narxda. Aslida aytgan miqdorim yonida yana bir nol bor. Chiqib keting bu yerdan. Ketdik. Ha, eshitaman. O'tir, Eje. Bunchalik maxfiy bo'lgan gap nima ekan o'zi? Robin keldi. Nima? Yoki Ruzgarni berasizlar, yoki 250 ming lira pul berasizlar dedi. Men esa uni haydab soldim. Lekin yana kelsa kerak. Nega haydading? 2 kunda 250 ming lira to'plab berardik. Nima qilishim kerak edi? Bugun qo'lingni uchini bersang, ertaga yelkangni ham uzib oladi. Bu ishni qonuniy yo'l bilan hal qilamiz. Qanaqa yo'l ekan u? Mahkamaga boramiz. Shirkatdagi barcha advokatlarni safarbar etamiz. Ular hali nima bo'lganini bilishlaridan avval Robin hibsga olinadi. Yo'q. Juda uzun yo'l, bo'lmaydi bu. Boshqa yo'limiz bormi? Bor. Bor. Men nima qilishni bilaman. Ish bitgach pulingni olasan, do'stim. Mayli, salomat bo'l. Tayyormisizlar? Ertaga barcha mas'uliyat sizlarning zimmangizda bo'ladi. Bu ishdan juda yaxshi pul topamiz. Shirkatga meni hamkor qilib olishadi. Hamkor bo'laman ularga. Bir bolani qo'lidan tutib asrab olishga da'vo qila olmaysiz, xonim afandi. Bu ishni o'z usuli, qonun qoidasi bor. Nima u mushuk bolasimi? Rostini aytsam, siz bizni biroz tushunishingizni, bizga yordam berishingizni kutgandim. Ammo siz bir gapni takrorlab o'tiribsiz, xolos. Uni kimligini bilmay turib sizga yordam bera olmaymiz. Bu bola menimcha fuqarolik ro'yxatidan ham o'tmagan. Yaxshisi siz avval politsiyaga murojaat qiling. Qo'limdan kelgani faqat shu xolos. Mayli, tushunarli. Katta rahmat. Alperdan xabar keldi. Ruzgarning ota-onasi hozir televideniyaga kelishdi. Zudlik bilan shirkatga kelishing kerak. O'sha kun hech yodimdan chiqmaydi. Mehmonxonada Qur'on o'qiyotgandim. Ikkinchi qatorini o'qib bo'lishim bilan qulog'imga birdaniga "Oyi" degan chinqiriq eshitildi. Avvaliga qulog'imga eshitildi deb o'yladim. Keyin bir qarasam, o'g'lim bolajon ko'zlarini katta-katta ochgancha, qo'llarini keng yoygancha "Onajon" deb yugurib kelyapti. Ikkimizni o'z farzandimiz bo'lmadi. Nolasam gunoh bo'ladi. Yaratgan farzand bermadi. Biz esa Sametni asrab oldik. Uyimizga fayz olib keldi. Yuzimizga u sababli tabassum yugurdi. Lekin hozir esa anavi Go'ya nomli shirkat bolamizni bizdan o'g'irladi. Xudo sizlarni jazoingizni bersin. Sametim qayerlardasan? Sametim! Sametimni olib kelinglar. Menga bolamni topib beringlar. Voy! Mana oling. Voy, Sametim. Bolam. Xo'sh, keyin nima bo'ldi? Sametimiz bir kun yo'qolib qoldi.
Topolmadik keyin bir kuni reklama roligida ko'rib hayratdan qotib qoldik. Tasavvur qilyapsizmi? Reklama suratga oluvchi shirkat o'g'limizni o'g'irlab reklama roligida suratga tushirishdi. Uzr, bir narsa so'rasam bo'ladimi? Marhamat. Samet chindan ham sizlarning o'g'lingiz ekanligini qayerdan bilamiz? Qarang, u mening o'g'lim. Ha, men ko'rsatuv boshlanishidan avval hammasini tekshirib ko'rdim. Kerakli tashkilotlar bilan bog'lanib, kerakli ma'lumotlarni oldim. Bu bolakay, ya'ni Samet Aslan, Elif va Ali Aslanlarning qonuniy o'g'li bo'ladi. Menda ham bir fikr bor edi. Albatta, Nurtay xonim. Bu bolakay ko'cha bolasi bo'lib, o'g'rilik yo'liga kirib ketishi mumkin edi. Bu xonim va janob uni asrab olib, katta savob ish qilishibdi. Shunday ekan, biz ham qo'limizdan kelgancha ularga yordam beraylik, do'stlar. Go'yo organik mahsulotlarni sotib olmaylik, olishlariga ham yo'l qo'ymaylik. Firma xodimlarining xudo jazosini bersin. Amin. Amin. Gol! Robin gol urdi. Xodimlari Ejer Polat va Alper Shirin bolani o'g'irlab, reklama roligida suratga tushish uchun majbur qilishgan. Quloq soling, bu video tasvir. Hech narsani eshitmayman, Alper. Tushunyapsanmi? Hech narsani. Ishongim kelmaydi. Uyalmay, netmay, menga uni jiyanim deb gapirdinga. Menga qaranglar, u bolani chindan ham o'g'irlamagansizlar, to'g'rimi? Kerim bey, shunday bo'lishi mumkinmi? Twitterda bola o'g'irlash bo'yicha Goya shirkati birinchi o'rinda turibdi. Ijtimoiy tarmoqlarda bizni la'natlab izoh qoldira boshlashdi. Raqobatdoshlarimiz yiqilishimizni ko'zlari to'rt bo'lib kutishyapti. Majlisdaman. Ha? Tushundim. Xo'p, hozir boraman. Politsiya ketdi. Sametning onasi pastda. Bolani olib ketmoqchi ekan. Kerim bey, uning ismi Samet emas, Ruzgar. Ular bolani ota-onasi ham emas, qandaydir anglashilmovchilik bo'lgani aniq. Eshe, u bolani ismi Samet, ota-onasi o'sha odamlar, tushundingmi? Ular Robin odamlari. Meni haqiqiy ota-onam Eje va Alper. Ruzgar, men bilan yur azizim. Eje, iltimos, meni berib yubormang. Kela qol, sen shu yerda to'xtara tur. Alper, bilasan, ikkingizni bolamdek yaxshi ko'raman. Ammo bu ishlar hal bo'lmagunicha shirkatga qaytmaganinglar ma'qul. Menga ishdan bo'shash uchun ariza yozib kelinglar. Xo'p bo'ladi. Ketamiz, yuringlar. Eji, yolvoraman, meni ularga bermang. Meni Vasiylikka olsanglar bo'lmaydimi? Boshqa uyni to'zitmayman. Yoningizda ham uxlamayman. O'tinaman, meni bermanglar. Ruzgar, endi gapimni diqqat bilan eshit, xo'pmi? Senga so'z beraman. Seni albatta qutqaraman. Lekin bizga biroz vaqt kerak. Menga ishonishing kerak, xo'pmi? Kelishdikmi? Sen albatta meni o'g'lim bo'lasan. Hozircha esa chidashing kerak. Yo'q, kerak emas. Men sizni o'g'lingiz bo'lishni istayman. Seni juda yaxshi ko'raman. Eje, bo'la qol sevgilim. Samet, o'g'lim, voy, qo'zi chog'im mening, qo'zim, qo'yvoring, meni qo'yvoring, qo'yvoring dedim. Seni qancha qidirdim-a, meni ismim Samet emas, Ruzgar. Bola jonim meni, Ma'murbek, kechilarga yo'l qo'ymang, iltimos, bular bola o'g'rilari. Qo'limda bolalarni qiynayotganlarning video tasvirlari ham bor, sizga ko'rsatishim mumkin. Xonim afandi, nima gapingiz bo'lsa ham mahkamada aytasiz, yuring. Bola jonim, senga ovqat berishmadimi? Juda ozib ketibsan-ku, a? Pul miqdori 1 million bo'ldi. Mana bu seni sevgilingni manzilimi? Hafta oxirida o'sha yerga pulni olish uchun boraman. Ovora bo'libsan. Bir chaqa ham pul ololmaysan. Bola mashhur bo'lgandan keyin uni narxi ham oshdi. Undan ham qimmatga sota olaman. Tovug'imni oltin tuxum qo'yadigan tovuqqa aylantirdinglar. Katta rahmat. Alper, indama ketaversin. Betom, ana u bergan manzilimga borgindi. DVD, VCD, kompyuter, planshet, nima matohi bo'lsa, hammasini yig'ib ol. Tezlashtir.
Alperbi, Ece xonim, ko'rsatmangizni olishimiz kerak. U odam g'irjinni. Qo'limizda bolalarni qiynayotgan tasvirlari bor, Ma'murbek. Nega tushunishni istamaysiz? Unda nega avvalroq kelmadingiz? Bolalarga biror narsa qilmasin deb qo'rqdik. Axir ular bola o'g'irlari-ku. Yana bir narsani aytay. U ayol ro'zgarni onasi bo'la olmaydi. Bolalarni o'g'irlik qilishga majburlashadi. Ularda vakolat bor. Biz hech narsa qila olmaymiz, lekin qo'lingizdagi tasvirlarni olib keling. Qolganini sudda aytasizlar. Bu oxirgi ishimizda badavlat bo'lish uchun katta qadam tashladik. Nima ekan? Badavlat bo'lish uchun katta qadam tashlabmiz. Taza afanda, o'z aqli bilan bizning darvozamizga gol urmoqchi bo'ldi, lekin biz ham anoyi emasmiz. Xo'sh, nega? Chunki bizning mudofaamiz juda mustahkam. Nima ekan? Mudofaamiz juda mustahkam ekan. Bundan keyin kimki qochishni xayoliga keltirgudek bo'lsa, ko'z yoshlariga qarab o'tirmayman. Tushunarlimi? Tushunarli. Taza, sen endi jazolanasan. Endi alohida hujrada yashaysan. Hammangizni rasmiy ota-onangiz Betom va Ezo kelinoyingiz bo'ladi. Bir necha yil avval har ehtimolga qarshi hujjatlarni rostlab qo'ygandik. Qani? Ota-onangizni qo'llarini o'pinglar. Taza. Sen ham. Alper, Ruzgar kepti. Alper, Ruzgar qayerdasan? Ruzgar! Ruzgar! Ruzgar qayerdasan? Ruzgar, biz keldik. Tezroq chiqsang-chi. Yo'q, aje, Ruzgar emas. Robinning odamlari tasvir yozilgan kamerani o'g'irlashibdi. Ruzgar! Ruzgar! Alper! Alper, endi nima qilamiz? Alper, endi nima qilamiz? Eng katta qo'rquvim haqiqatga aylandi. Eng katta qo'rquvim haqiqatga aylandi. Aynan shundan qo'rqqandim. Alper, qo'rqqanim qarshimdan chiqdi. Qanaqasiga? Qanaqa qo'rquv? Menga aytchi. Men kasalman, Alper. Qanaqasiga? Qanday qilib? Jiddiy aytyapsanmi? Kardiomiopatiya. Yurak urishi zaifligi. Tahlil natijalari shunday chiqdi. Homilador bo'lsam, yo tug'ruqdan avval yoki tug'ruq vaqtida o'lishim mumkin ekan. Xuddi oyimdek. Alper, men o'zim tug'magan farzandimga ham qarolmadim. Uni himoya qila olmadim, ko'ryapsanmi? Xo'p. Buni qachondan beri bilasan? 6 oy bo'ldi. Xo'sh, Eji. Buni qachon aytmoqchi eding? Aslida senga aytishga harakat qildim. Qachon? Bir necha bor urinib ko'rdim, lekin qo'limdan kelmadi. Ayta olmadim. Yashirding. Alper, seni qattiq sevaman. Tushunishga urinib ko'r. Seni tushunishga urinyapman, Eji.
Nega ikki kunda bir janjallashganimizni tushunishga urinyapman. Ammo sen buni tushunishni o'rniga meni ahmoq qilyapsan. Harakat qildim. Nimaga harakat qilding? Yurak xastaligini aytish ko'p harakat talab qilmaydi. Shunchaki tushuntiriladi. Meni tushunyapsanmi? Keyin esa birgalikda bir chorasini topardik. Yo'q. Sen ham shartta ketib qoldingmi, do'stim? Nima qilishim kerak edi, og'ayna? Qalbim qattiq og'ridi. Hoy, u axir kasal. Qalbim og'ridimi, shu ham gapmi? Jek, ha deb suvga olavermasang-chi. Bular ish bo'ldi. Qo'ng'iroq qilyapman, javob bermayapti. Kim biladi, hozir bechora qay ahvolda ekan? Nega hech kimga indamadi ekan? Hammasini o'zi hal qilib o'rgangan-da. Eje boshqa dard. Ruzgar esa boshqa dard. Go'yada ham muammolar bor. Nima qilishni bilmayman, do'stim. Biror nima yesang-chi, halitdan beri titib o'tiribsan. Ishda ham bor deb o'ylaysanmi? Agar to'g'ridan to'g'ri ko'rsatuvga chiqmasang, o'sha sen qattiq sevgan Erje Valperni hayoti mana shunday tugaydi. Bu ishni bir marta qilasan xolos, keyin yana odatiy hayotimizga qaytamiz. Kelishdikmi? Kelishdikmi? Qoyilman senga. Sametimni shirkatning yonida ko'rishim bilan Samet deb yugurib bag'rimga bosdim. Qolgani esa esimda yo'q, hushimdan ketibman. Samet. Bu hikoyani sendan eshitmadik. Nimalarni boshdan kechirganingni biz bilan o'rtoqlashasanmi? Seni qanday o'g'irlashdi, qanday qilib reklamada suratga tushishga ko'ndirishdi? Qulog'imiz senda. Agar to'g'ridan to'g'ri ko'rsatuvga chiqmasang, o'sha sen qattiq sevgan Erje va Alperni hayoti mana shunday tugaydi. Hoziroq televizorni yoqib, izlagan topadi ko'rsatuvga qo'y. Ruzgar ko'rsatuvda chiqdi. Meni o'g'irlaganlar, reklamada suratga tushmasam qiynoqqa solishlarini aytishdi. Voy tavba. Buni kim aytdi? Eje. Eje Valber. Ya'ni Go'ya organik bolalar tagligi firmasining bosh mudirining yordamchisi hamda moliya bo'limi boshlig'i. To'g'ri tushundikmi? Biz juda boymiz. Oilam bizga tenglasha olmaydi. Oilani parokanda qilamiz deyshti. Keyin esa meni qiynab majburan reklamada suratga tushirishdi. Voy toba. Voy yaramaslar. Buni qaranglar. Qara, kelib endi bizni parokanda qilinglar. Men shu yerda oilam va farzandim bilan tik oyoqda turibman. Kuchingiz bor bo'lsa qani kelib bizni yo'q qilinglar. Bu bolakayga olqishlaringiz. Ofarin. Ha,
Hasan, bularni hammasini olib chiqindiga tashla, xo'pmi? Xo'p. Qani boringlar, ishlaringiz baroridan kelsin, yaxshi ishlanglar. Bugun juda katta ishni uddaladinglar. Shuning uchun mukofot puli beraman. Ezo kelin, sen shuni ol. Borib biroz dam ol. Alloh sizdan rozi bo'lsin, Robin og'a. Sog' bo'ling. Ana Osmonga nima deymiz, og'a? Bugundan boshlab uni narxi ancha ko'tarildi. Endi u aytgan pulga bolani bermayman. Sen mana u pulni olib, Osmonga olib bor. Bergan pulni foizi bilan qaytaryapman. Og'a, bolani bolalar qamoqxonasiga olib ketishdi degan. Boshqa unday qilmaymiz, o'tinaman deb yolvorgan. Ko'rsatuv va reklamalarni ko'rgan bo'lsa-chi, og'a? Qamoqxonaga bugun olib ketishdi deymiz, ukajon. Pulni bergandan keyin tezroq kel. Birga dam olamiz. Sen ko'rsatuvni qanday asabiylashmay ko'rding? Ruzgarning gaplarini eshitdingmi? Eshitdim, azizim, eshitdim. Shuning uchun ham jahlim chiqyapti-da. Borib o'shalarga qo'shil olibdi. Bizga o'yin qilishdi. Ko'rsatuvni qayergacha ko'rding? Bizni yerni tagiga kirar darajada sharmanda qilgan joygacha ko'rdim, Alper. Ha, demak, ananas haqida eshitgansan. Qanaqa ananas? Tushunarli. Qaynab nimalar qilishdi senga? Ananas yedirishdi, ananas! Ananasmi? Shumi qiynoq? Ha, juda qiyin bo'ldi. Bir necha kun tinmay ananas yedim. Endi yemayman desam ham majbur qilishdi. Yo'q, yeshing kerak deb turib olishdi. Eje, har kuni 10 ta ananas olib kelardi. Lahlari, yosh bolaga ham shuncha ananas berishadimi? O'sha ananaslarni hech qachon unutmayman, Alper. Agar jasoratingiz bor bo'lsa, kelinglar, meni topinglar. Qani tezroq topinglar, kelinglar, qani. O'g'lim, bo'ldi, yetar. Nega bizni topishlari kerak? Voy bolam ey, ananasdan allergiyasi bor edi bolamning. Voy bolajonim. Men ko'rsatuv tugamasdan avval kanalga yetib boray deb yugurdim. Ro'zgarni ko'ray degandim. Uzoqdan ko'rdim ham. Menga nimalarnidir tushuntirishga urindi. Lekin uni shoshapisha olib ketishdi. Nima deganini tushunoldingmi? Tushunishimcha bizni o'rtaga qo'yib bolaga tahdid qilishgan. U ham qo'rqib ketgan. Albatta, bu tabiiy hol axir, to'g'rimi? Ha, qo'rqqan aniq. Meni ham aqlimga nimadir keldi-ya. Bechora bola qo'rqqanidan shunday qildi-da. Alper. Kelib yaxshi qilding. O'zing qalaysan? Endi ancha yaxshiman. Sen kelganingdan keyin yaxshi bo'ldim. O'zingchi? Yaxshi desa ham bo'ladi. Men ham ishdan bo'shadim. Xuddi sendek. Keyin esa bola o'g'risiga aylandim. Xuddi sendek. Ro'zgar ham ketdi. Juda yaxshiman. Yana qanday bo'lardim? Juda ajoyib javob. Men nima qilishimizni bilmayapman. Ya'ni bunday vaziyatdan qanday chiqib olarkanmiz? Hech qanday fikr xayolimga kelmayapti. Eng avval Ro'zgarni qutqaraylik. Keyin esa nima qilishni o'ylab ko'ramiz. Ha, avval Ro'zgarni qutqaramiz. Do'stim, xormaymiz. Bu bolani hech ko'rganmisiz? Bu bolani ko'rganmisiz? Yo'q, og'a, ko'rmaganman. Bo'yi mana bunday. Sal kattalashtiraman, iltimos, yaxshilab qarang. Siz-chi, ko'rmaganmisiz? Yo'q. Yo'q, tanimayman. Mayli.
Yurtchi. Bati bati shoshma. Bu tozani onasi. Hamyonini qaytarib beraylik. Menga nima? Bu ayol bizni qutqarishi mumkin. Uzr so'raymiz, Eji opa. Bu ahmoq sizni tazini onasiligingizni bilmay qopti. Meni kechiring, Eji opa. Kelinglar, mana bu yerga o'tiringlarchi. Tazi qayerda? Robin uni qamab qo'ydi. Kaliti esa faqat o'zida. Undan boshqa hech kim kira olmaydi. Xo'p, unda Robin qayerda? Tinchlikmi, singlim? Kimnidir qidiryapsiz? Yo'q, yo'q. Siz noto'g'ri tushundingiz. Shunchaki ko'rayotgandim. Ichkari juda chiroyli ekan. Mayli. Алло. Алло, алло, Эже. Оппа, қуваты тугапты. Уф, Альбер, қуватыны толдырып алсаң болмайды ма? Marhamat, xush kelibsiz. Salom, yoqimtoy. Yoning bo'shmi? Boshqa joy yo'q ekanda. Senga joy bo'shatmaydigan odam hali onasini qorindan tug'ilmagan. Marhamat, o'tir. Ovqatingni yeylar anqaymasdan. O'g'lim, opangga 70 gram olib kel. Yo'q, bugun men ichmayman. Ichasan, ichasan. Faqatgina bir qadah xolos, bo'lmasa qanday qilib ko'ngil yozish mumkin? To'g'ri aytasan. Men seni qayerdadir ko'rgandekman. Eslayman. Qayerda ko'rgan ekanman, qayerda ko'rgan edim. Ha. Parijku. Ha, seni Parij guruhida ko'rganman. Tijorat baridami? Ha, bo'lishi mumkin. Tijorat bari desa ham bo'ladi. Ovozini shaydosi edim. Araqini suvsiz ichardim, ishonsang. Hali ham o'sha Parij barida ishlaysanmi? Yo'q, men endi olamlardan chiqib ketganman. Hozir o'z albomimni chiqarish harakatida yuribman. Unda kelgusidagi yutuqlarimiz uchun ichamiz. Ichamiz. Qani? Voy. Qoyil. O'zing nima ish qilasan, yoqimtoy? Imperatorman. Qanaqasiga? O'zimiz bilgan imperatorman. Otliqlar, o'qchilar, elchilar degandek-a? Elchilar va otliqlar bor. O'qchilarni esa nasib bo'lsa, endi tashkillashtiraman. Yo'q. Kadiko ko'chalarining barchasi meniki, 10 ta askarim va 2 ta yordamchim bor. Oy, bu qoyili. Bu ajoyib imperiyangda, qirolichaga joy topilarmikin qiziq. Topiladi. Qirolichani, tojini taqib qo'yayman. Oy, ha, ha, ha.
siyosatdan hayajonlanib ketdim. Boshimga balo bo'lmasmikin? Bu yerlardagi yagona xavf menman, go'zalim. Yo'q. Qani tura qol. Senga saroyimni ko'rsataman. Mayli. Imperiya yaratish uchun menikidek askarlarni to'plash kerak. Robin'ni topdim. Aynali musiqa kafesiga ketyapman. Birozdan so'ng senga eng kuchli jangchilarimni ko'rsataman. Obbo, bu nimasi? Hech ham tinch qo'yishmaydi dedi. Senga albom yozyapman degandim-ku. Eshitganlar qo'ng'iroq qilishyapti, qilishyapti. Tinmaydi-da bu muxlislar. Alo. O'chirdim. Qani menga aytib berchi, bu shali imperiyani qanday yaratding? Hammasi men qamoqdaligimda. To'rtta ukalarimni uyiga qamab, ota-onamni esa eshikka bog'lab o'ldirishdan boshlangan. Juda uzun boshlanish bo'lgan ekan. Davomi ham juda uzun, go'zalim. Biror o'tkiroqdan ichamizmi? Yo'q, yo'q, men ichmayman. Ichasan, ichasan. Salom, Xormi. Robin ismli bir odamni qidiryapman. Hey! Robin og'am kelmadimi? Keldi, bir ayol bilan chiqib ketdi. Bu do'stimiz ham Robin og'ani so'rayotgandi. Salom. Qo'limda shu soatdan 1000 ta bor. Sotish uchun Robinni top deyishdi. U senga yordam beradi deyishgandi. Kelish olsak 50 kelik qilamiz. Oling, bu sizga sovg'a. Voy bu. Juda yarashdi, to'g'rimi? Juda yarashdi. Biror narsa ichaylik, keyin ketamiz. Otang o'zini o'ldirdi-da, demak. Ya'ni men o'z joniga qasd qilgan deb o'ylayman. Chunki uyni yoqib yuborib, o'zini eshikka bog'labdi. O'zini eshikka nega bog'lagan ekan? Taxminimcha ichkaridagilar qochib chiqa olmasin deb bo'lsa kerak. Chunki men ham shunday qilgan bo'lardim. Jinniliging otingdan o'tgan ekan-da. Bir nima dedim, qirolicham? Yo'q, men tezroq shu saroyni aylanishni tugatib, toj taqish marosimiga o'taylik deyotgandim. Obbo seni. Qirolicham, saroyim qalay ekan? Muhtasham. Kela qol, senga qochoq bolamni ham ko'rsataman. Qani ko'rsatchi? Eng uchari shu aslida. Qani yur. Hamma narsani ko'rding. Endi toch taqish marosimi. Ha. Endi esa eng qimmat xazinamni ko'rsataman. Imperator qirolichasiga toj taqish vaqti keldi. Ko'zlaringni och, shirinim. Tezroq uyg'on. Kela qol. Eji, bu sizmisiz? Albatta men. Seni qutqaraman degandim-ku. Ha, bu yer bizning makonimiz. Robin shu yerda bo'lsa kerak-a? Ha, Robin og'a shu yerda bo'lsa kerak, shu atrofdadir. Albert? Eji? Albert? Bu yerda nimalar bo'lyapti? Ha, kimsan? Qoch! Qoch! Eji! Qo'y voringlar. Qo'y vor. Mana. Mana senga dedim. Yaramaslar, qo'limga tushsang o'lasan. Senmi bolalarni o'g'irlikka majburlaydigan? Yo'qol ablah. Arbi, arbi, yur qol. Yur. Arbi.
yürü qol. Yür, aldım getiş. Yürlerin dedim. Soat sotaman degin. Kerlerin içkerege. Sumkeyni ber. Sumkeyni ber. Telefon. Ber, ber. Bola bo'lmaganida de senga ko'rsatib qo'yardim. Yaramas. Uy, uy. Og'a. Og'a, sizga nima bo'ldi? A? Yaramaslar. Oy ablaqlar. Ya, nimalar bo'lyapti? Eshikni ochinglar. Eshikni och. Och. Ochinglar eshikni. Menga qara, Erji. Men anoning ustiga chiqib olgandim. Nega tezda qochib qolmading? Shunga tushunmadim. Seni tashlab hech qayerga ketmayman. Hech bo'lmaganda politsiyani chaqirarding. Hoppa. Hay, salom. O'g'lim, bu yerda nima qilyapsan? Senga bu necha marta qoch dedim, bu yerda nima qilyapsan? Sizlarni tashlab ketarmidim? Hech bo'lmasa politsiyani boshlab kelarding. Juda jonimga tegdi. Men ham. Bu qulfni kalitsiz ochib bo'lmaydi. Bo'ldi, Ruzgar, hoziroq yugur, xo'pmi? Politsiyaga xabar berasan va bo'lgan barcha ishlarni aytib berasan, xo'pmi? Tezroq. Qaysi politsiya buni eshitadi? Xudo xayringni bersin, unga bir qara. Politsiyaga borib nima ham berdi? Rostini aytsa, xuddi tekshirish uchun kelishadi. Nega tekshirmas ekan, sevgilim? Jiddiy qabul qilishmaydi baribir. Hammasini aytib beradi, tushgan vaziyatimizni ko'ryapsan-ku, Eje. Kim ham ishonardi? Baqirmasgan. Ruzgar. Robin ismli bosqinchi. O'g'rilar to'dasi boshlig'i. Hozir sevgilim va meni tashlandiq shaharchada. Tashlandiq joy. Tashlandiq joyda bizni qamab qo'ydi va bizga o'lim bilan tahdid qilishyapti. Biz hozir ko'rib turganingizdek, bu yerda qamalib qolganmiz. Ushbu video tasvirini sizlarga olib borgan bolakayga ishoninglar, iltimos. Qo'llarida o'tkir qurollar bor. Bizni har daqiqada o'ldirishlari mumkin. Iltimos, kelib bizga yordam beringlar. Katta rahmat. La'nat tazi, sen tamomsan. Aslida sen tamomsan, Robin afandi. Unga pulni bermaganmiding? Osmon og'a yo'q ekan, pulni keyroq beraman degandim-da, noto'g'ri tushunmasin degandim, og'a. Juda yaxshi qilibsan. Endi o'ldik. Osmon og'a. Bu nima ahvol? Xo'sh. Haligi sochlaringni bittalab yulib olaymi? Yuling, og'a. Ana, og'a, sizlarga kerak bo'la. Men ham ko'rdim, og'a, o'sha bola edi. Agar uni yana bir o'yin qilgudek bo'lsang, bu yerni yoqib yuboraman. Nega turibsizlar? Yur. Yur. Osmon og'a, asosiy muammoni o'zim hal qilaman. Siz ana u erkak va ayolni bir yoqli qiling, qolganini o'zim boplayman, og'a. Ana u ko'rsatuvdan necha lira ishlab olding? Og'a, Goya nomli shirkatdan olinadigan pulimizni oldida ko'rsatuvni puli dengizdan tomchi bo'lib qoladi. Ya'ni ko'rsatuvdan sizga 2 million ajratib qo'ydik. Topdinglarmi? Yo'q, Osmon og'a, qochib qoldi. Endi uni topa olmaymiz. Tezroq xabar beringlar. Hamma markazga to'plansin. Choy, qahva nima ichasiz, og'a? Nima bilan mehmon qilay? Robin ismli bosqinchi. O'g'rilar to'dasi boshlig'i. Hozir sevgilim va meni tashlandiq shaharchada. Tashlandiq joy.
Tashlandiq joyda bizni qamab qo'ydi va bizga o'lim bilan tahdid qilishyapti. Biz hozir ko'rib turganingizdek bu yerda qamalib qolganmiz. Ushbu video tasvirini sizlarga olib borgan bolakayga ishoninglar, iltimos. Dadam har kuni ishga ketayotganda oyimni uy yonida o'tarkan. Oyim ham o'tib ketmaguncha derazani oldidan ketmas ekan. Muhabbatni qara. Necha yil davom etibdi bu? 2 yil. So'ngra nihoyat dadam oyimni ko'rib qolibdi. Turmush qurishibdi. Men kelibman. Oyim ketibdi. Menga buni hech qachon aytmaganding. Dadam har kecha men uxlayotganda oyimning maktublaridan satrlar o'qib berardi. Menga qoldirib ketgan o'sha maktublardan oyimni taniganman. Men onamchalik jasur emasman, Alper. O'zing orzu qilgan oilangni berolmayman. Agar g'amxo'rlik qilsang, umrimni oxirigacha muhabbatimni bera olaman. Quloq sol. Men ham seni sevaman. Bilasan-a? Lekin biz bu haqda ko'p gaplashganmiz, to'g'rimi? Bu esa bizni farzand ko'rishimiz shart degan emas. Dunyoda millionlab odamlar bor. Avval shu ulama soch mojarosidan qutulib olaylik, ruzgar nasr bo'lamiz. Ishonching komilmi? Albatta. Gaplarimga quloq sol. Sen bilan oila qurmoqchiman. Bilgarlikda farzand katta qilmoqchiman. U bizni dada, oyi deb chaqirishni xohlayman. Menga faqat sen kereksan. Menga turmushga chiqasanmi? Ha, albatta. Shirkat pulni to'lamasa-chi? Og'a, hozir gap ularning nufuzi haqida ketyapti. Ular hali ta'zi bilan reklamaning davomini ham ishlashadi. Nega? Yo'qolgan obro'larini qaytadan tiklab olish uchun. Ya'ni bu ish uchun 5 million berishlari ham mumkin. Ularning o'rnida siz bo'lganingizda bermasdingiz. Berardim. Siz hech xavotir olmang. Men ertaga butun jamoani safarbar qilib, bo'lsa ham ta'zimni topaman. 2 kunda bu ishni hal qilaman. Unda dasturxon tayyorlat. Dasturxon tayyorlaylar. Erkalanma, oyog'ingni yig'ishtir. Qo'lingizni ko'tarib taslim bo'linglar. Politsiya. Hammasini olib chiqinglar. Hammasini olinglar. Ol, ol. Qimirlamanglar. Hech kim qimirlamasin. Shoshmang, to'xtayam aka. Qayoqqa ketyapsiz? Ana uni qara, qochmasin. Katta rahmat. Arzimaydi, sog' bo'linglar. Yaxshimisan? Ha. Sen qahramonimizsan. Voy, o'zimni qahramonimdan. Jasur o'g'lim bizni qutqardi. Kelinglar. Kela qolinglar. Barchangiz kelinglar. Qo'l. Zo'r bo'ldi. Qutuldik. Bizni ham bag'ringizga bo'ling. Ha. Qutuldik. Ishongim kelmaydi. Ishonaveringlar. Uddalab bo'lmaydigan ishni o'zi yo'q. Buni uddaladik. Ha, qutuldik.
Birinchi raqam Shukru, yugur, yugur, kela qol. Ikkinchi raqam Burak. Qohir. Uchinchi raqam Sarkan. To'rtinchi raqam Valkan. Beshinchi raqam Sayran. Oltinchi raqam Biral. Yettinchi raqam Halil. Sakkizinchi raqam Barchin. To'qqizinchi raqam Omar. O'ninchi raqam desa Ro'zgar. Tabriklaymiz. Ofarin. Barakalla. Ajoyib. Ajoyib. Hayotim, bolalarni barchasini tug'ilgan kunini bir xil yozdiribsan-ku? Ha, atayin shunday qildim. 10 ta farzand, 10 ta tug'ilgan kun bazmi bo'ladi-ku. Biz esa hammasini bittada nishonlaymiz. Xarajatlarni kamaytirishimiz kerak. Ha, bolalarim bo'lishini, oilam bo'lishini xohlayman degan sen eding-ku? Ha, bolalarim bo'lishini xohlayman, lekin futbol jamoasini tuzdik. To'g'rimi? Ha, to'g'ri. Rostanam futbol jamoasimiz. Ko'p ham katta gapirma, Alber. Bir balodan qutuldinglar. Shukr qil. Albatta, shukr qilyapmiz. Katta gapirmayapman. Ana, to'rt ham keldi. Zo'r bo'ldi. Ajoyib. Kattagina ekan. Ismlarimiz yozilgan ekan. Barakalla. Qani bir suratga tushaylik? Albatta, tushamizda. Hamma tayyormi? Ha! Unda suratga olyapman. Bir, ikki, uch, yangi oilamiz! Yashasin! Yashasin!